Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Ryomen Sukuna degan kanal. Endi qaysi o'yinni o'ynaymiz? Yo'q, qaysi o'yinni o'ynash emas. Biz Dream League Soccer 2025 degan o'yinni o'ynaymiz. Bu o'yin hozir yangilanib kelgan. Azizlar, bu o'yin hozir yangilanib kelgan. Mana o'yinchilar ochib oladi. Faqat 2 kuni 19 soatdan keyin. Yo'q, ana endi mana yangilan mana sariq bo'lib qolibdi. Oxiri Arnoldni eslab qoldim. Napolining futbolchisi. Trezeguet. Dembele hozir ancha ko'tarilibdi urbini. 85, Hakimi 85, tezligi 93, ancha ko'tarilib ketibdi. Endi mana bizning tarkib ozgina botroq. Mayli endi. Mana bu mana olmos qochoq. Men kredit olmos qochoqni shu tarkibda to'pladim. Bo'pti, xayr.